giyohvandlik inson salomatligini tanazzulga olib boradi. Giyohvandlikka odatda irodasiz, ruhan zaif va o'ta xudbin kishilar beriluvchan bo'ladi. Bugungi kunda butun dunyoda 100 milliondan ortiq kishilar giyohvandlikning oqibatida kelib chiqadigan kasalliklardan qiynalishmoqda. Jahonda sodir etilayotgan jinoyatlarning 57% ham aynan giyohvandlik oqibatida yuzaga kelmoqda. Unutmang, giyohvandlik girdobiga tushib qolgan kishining taqdiri ayanchli tanazzul bilan yakunlanadi. Biz giyohvandlikka qarshimiz.